Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana bitta sizlarga foydali bitta ma'lumot bilan bo'lishmoqchiman. Bu qanaqa ma'lumot bo'ladi? Ya'ni joylarni, shiftlarni o'lchovini olish, to'g'ri o'lchovini olishni ko'rsatib o'taman. Darvozaxonalarni, ayvonlarni o'lchamini olishda mana shunday chizmamiz bo'ladi. Buni ko'rishingiz mumkin. Mana bu oldin tomoni karniz qismi bo'ladi. Ya'ni agar ayvonlik bo'ladigan bo'lsa, mana bu yoqda yug'lik bo'ladi. Yug'udan tashqari, ustun yug'liklardan tashqari alohida karniz bo'ladi. Bu ichkarisi alohida bo'ladi. O'lchov olishlarga e'tibor berish kerak bo'lgan narsa, mana bu yon tomonni enini uzunligi o'lchanganda, masalan deylik 4 metr chiqsin. 4 metr. Lekin 4 metr chiqdi degani bu tomoni ham 4 metr chiqdi degani emas. Chunki ko'p holatlarda bu tomoni katta yoki kichik keladi. Shuning uchun har bitta tomonini alohida o'lchab olgan maqsadga muvofiq. Shuning uchun o'lchab oladigan paytda 4 tomonni ham o'lchovni olishni tavsiya etaman. Mana bu tomon agar masalan deylik 4 metr chiqadigan bo'lsa, bu tomoni o'lchanadi. 4 u 10 chiqishi mumkin. Bu tomoni misol uchun 10 metr. Bu tomoni 10 metr bu ham teng deylik. Mana bu ustundan oldin tomoni esa 70 sm deylik. Xuddi ana shunday tartibda o'lchaniladi. Mana bir tomonni o'lchab 4 metr deb turib, bu tomonga ham 4 metr deb taxmin qilib ketilmaydi. Bu yerda xato bo'ladi. Mahsulot chiqarib qo'ygan payti 4 metr 10 sm ga yetmay qolib muammo keltirib chiqaradi. Karniz qismlari, shapkalari qanaqa bo'ladi? Shapkalarning o'lchovlari bunda ham xuddi shunday. Eni bilan bo'yi o'lchaniladi. Bo'yi joyda masofasining uzunligi, eni esa devordan shifrda strapelani uchigacha o'lchaniladi. Buni ham xuddi shunday. Bitta eng boshlanishidan, buni hamda o'rtasidan, hamda oxiridan o'lchab olinadi. Masalan, boshlanishi 70 sm desak, o'rtasi 75 sm bo'lishi mumkin. Bu tomoni, eng oxirgi tomoni esa 80 sm bo'lishi mumkin. Bir tomonni o'lchab turib 70 sm deb turib, bunda ham qolgan tomonlarni 70 sm deb oladigan bo'lsak, taxmin qilib, bu xato bo'ladi. Qolgan joylarni ham tekshirib chiqish maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingisi, mana bu chizmada, mana bu devor deb oladigan bo'lsak, bu reka, tepasidagi esa strapela. Devordan to rekani, strapelani uchigacha o'lchaniladi. O'lcham olish jarayonlari xuddi shunday tartibda bo'ladi. Agar video ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yana shunaqangi qiziqarli ma'lumotlarni olib bilib turish uchun sahifamizga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Bu videoni ustoz tanishlarga yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.